nima uchun macdonaldsda 38 sakkiz ta restoran nega nega bizni o'zbegimizda 20 yildan beri shug'ullanayapti-da, bitta do'koni bitta nega chunki ularda hamma narsa sistemalashtirilgan hamma narsa o'ylab chiqilgan macdonaldsni biznesi shunday bir bizneski biron bir yangilik yo'q u yerda hamma narsa o'ylab chiqilgan hamma narsa qoidalashtirilgan hamma ishni kim nima qanaqa qilish kerakligini biladi bizda o'n uchinchi kouchingda bir mcdonaldsda ishlagan bir bola keldi kursimizdan keyin mana shu jarayonlar orstruktura vaan keldi aytdiki aka dedi man amerikada yashaganman o'sha yerda ishlab işle, mcdonaldsda ishlaganman jeff bezosni kim biladi mcdonaldsda ishlagan jeff bezos ham mcdonaldsda ishchi bo'lib ishlagan paytlar bo'lgan mcdonalds o'ttiz sakkiz mingta restoran degani aholini nechidir har o'ntadan manimcha bir bir nechtasi macdonalldsda tochn ishlagan bo'ladida shunchalik katta e, hamma joyda bor juda ko'p odamlarni ishga jalb qila oladigan tashkilot o'ttiz sakkiz mingta restoran restorandan tashqari yana boshqa e, narsalari bor o'zini mol boqadigan katta fermalari bor chunki buncha go'shtni yetkazish uchun o'zi go'shtni ham yetkazadi non o'sha nonni pishirish uchun bug'doylarni ham o'zi ekadi hamma narsani o'zi qiladi ana endi Öptü sakız de restoran. Üçü cüvede işleyen bizim özbek ilgitimiz e ayda yaptı. Aka dedi. Man dedi. Kolumda yumuşunu bir hafta örgü örgü engem Yani tör kıl olmasa bunu. Bana kanak kılıp kolumda yumuşunu örgü etedi dedi. Yürüdü. Bir gün bir küçüke. Kuyup koldu bizde, restoranımızda dedi. Özbek kıl. Özbekçilikte bir erkekke kırk unar ham. os, Ham var hunarlar çala çala. Ve aytyapti lampochka shartiman dedi bering man lampochkani o'zim qilaman deb oldim deydi to'xta to'xta dedi o'sha tuman nachalnigi lampochka bilan shug'ullanadigan haligi alohida javobgar odam bor san aralashmagin nima nima bo'libdi deydi bitta lampochkani aylantirish qiyin emasku deydi aytyaptiki to'xta deydi san chiqsang qilsang tovuq ursa o'lib qolsang san deydi qancha ishlarni to'xtatib qo'yasan deyapti katta bir protsesn san o'z üç ish uchun deydi buni o'zini ishchisi bor o'zi qiladigan san bor o'zingni ishingni qil deyan va madonalds bo'lishiga sabab biznes protsesslar to'g'ri tuzilgan har bitta qilinadigan ish uchun instruksiyalar berilganligida siz ham korxonangizda tartibli bo'lishini xohlasangiz biznes protseslarni yozish kerak har bitta qadamda nima ish qilinishi kerak qanaqa qilinishi kerak kim qilishi kerak hammasi belgilangan bo'ldi vazifalari egalariga topshirilgan Tuğru motivasyon tızımı tuzulgen, tuğru odamlar tanılangen, tuğru instrukçiler verilgen, biznes prosesi tuğru, kontrol, motivasyon tızımı tuğru, böyle de işki tuğru yaptı. Çünkü bizim gelişimiz gerek.